Rahmat. Nurfayoz oldim. Oyog'imdan ham sovuq o'tib ketdi. Qurilishda ishlayman. Ustam pulni bermasdan haydab yubordi aka. O'zi viloyatdanman. Ozgina puldan yordam qilib tursangiz, viloyatimga yetib olib sizga tashlab yuborardim. Pulni qaytarib aka. Sovuqda qolib ketdim. Oyoq kiyimim yo'q, ko'rib turibsiz. Yordam qilib tursangiz, xursand bo'lardim. Lekin tashlab yuboraman. Mashinam naryoqda edi. Shuni mashinamdan olib beraman. Bo'ladimi? Bo'ldi, xo'p, xo'p. Hozir. Kutib turaman aka, bemalol. Xo'p. Nurfayoz. Ha? Bu yoqqa Tinchlikmi? Yordam so'rayaptimi? Ha? Shu savobli ishni men qilsam maylimi? Hop, Ma, mashinaga olib o'tirib turgin. Hozir kelaman, xo'p? Hop, mayli. Yordam kerakmi? Ha aka. Haliyam viloyatingizga yetib bormadingizmi? Siz Ha? viloyatdanmi? Ozgina yo'l kiraga yordam qilib tursangiz, yetib olar edim. Yomg'ir yog'yapti. Oyog'imdan ham suv o'tib ketdi aka. Yordam berib turing aka. Keyin sizga tashlab beraman, karta aytsangiz aka. Xijolat bo'lmang, erkakchilikda bo'lib turadi. Ana, bu eski kiyimlaringiz. Endi bemalol viloyatingizga yetib olasiz. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Odamdan yaxshilik qoladi, do'stim. Mashina gaplashib beraman hozir. Yetib olasiz, xo'p? Haligi Bo'ldi, bilaman. Sizni ustingiz pulingizni bermasdan haydab yuborgan. Yana sovuqda bitta tapchkada qolib ketgansiz. Viloyatga yetib olishingiz kerak. Pulingiz qolmay qoldi. Viloyatga borgandan keyin pulni tashlab yuborasiz, to'g'rimi? Uyat emasmi? To'rmunchang soppa-sog' erkak kishisan. Harakat qilib pul topsang bo'ladi-ku. Bugun man pul berardirman, ertaga boshqasi. Aldab-aldab pul toparsan. Lekin bu olgan pullaringni hammasini javobini qanaqa qilib bermoqchisan? Sanga o'xshagan aldoqchilarni deb haqiqiy muhtoj odamlar ham e'tibordan chetda qolib ketyapti. Sanga yordam kerakmidi? O'sha nimaga? Ertaga mabodo o'lib qolsang ko'chada, kimdandir so'rab yurmaysan. Kafanligingga ishlatasan. Insof bersin sanda.